Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslar, do'stlar, telefon qilib kela olasizlar. Ekranda nomerlar bo'ladi. Yozib qo'yamiz. Mana ikkita avtobusimiz bugun reysga chiqishga tayyor. 19:30 da yuradi, do'stlar. Telefon qilib kela olasizlar. Nomerlarni yozamiz. Bitta-bitta layk, подписка ni bosib, savollar bo'lsa, kommentariyaga yoza olasizlar, do'stlar. Avtobuslarimiz komfort, hamma sharoiti bor. Рейсовый avtobuslar hisoblanadi. Moskvadan Toshkentga mana. Toshkentdan Moskvaga ham bo'ladi. Bitta российский, bitta O'zbekiston nomerlari yozib qo'yamiz. Tanlovda adashmanglar. Bitta bitta laykni bosib, подписка ni bosinglar, do'stlar. Hozir ichki holatlarni ham ko'rsatamiz. Bu avtobusimiz ichki holati. Telefon qilib kelaverasizlar. Комфортабельный, чёткий avtobuslar, hamma sharoiti bor. Зарядка, monitor, hamma sharoiti bor. Telefon qilib kelsanglar, mana bu yerda mana ручной кладь larni qo'ygan, ручной olsanglar ham bo'ladi. 60-70 kilogacha yuklar положено. Monitorlar ishlaydi. Кулер bor.